Assalomu alaykum rahmatullohi. Endi uydan mana shu ko'rib turgan kvartiralarsa akamiz sotuvga qo'ydilar. Bu kvartira juda ham yaxshi joy, bu yerda joylashgan. Yevropa. Mana bu yerda bu yerga televizorchani qo'yib, maza qilib tushungacha o'tirasiz. Bu yerga bitta mebel qo'yib, qilsangiz bo'ladi. Евроремонт, romlar ham juda qimmat romlardan qo'yilgan. Yaxshi качество li romlardan, отопление, gaz, chiroq, свет, hammasi bor. Suvlar ham o'tkazilgan, санузел qismiga keladigan bo'lsak. Mana bu санузел qismidagi. Juda ham chiroyli proyektda ishlangan kvartiralar. To'liq ma'lumot olish uchun pastdagi описание dagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, bizdan ma'lumotlar olishingiz mumkin.